Hozir xayolingdan nimalar o'tayotganini bilaman. To'r qafasga tushadigan ahvolga yetibdimi deb o'ylayapsan. Bilasanmi, ba'zan savolning javobini topish uchun asirga tushish kerak. Buning tarixi uzun. Men ham bir qahramonman. Bir necha marta yerda bo'lganman. Robotlar bilan jang qildim. Sayyorani bir necha marta qutqardim. Keng koinotni sang'ib sehrli mangulik toshini izladim. Noto'g'ri qilganimni tushundim. Sang'ishlarimning natijasi borliqning halokatiga sabab bo'lmoqda. Shu sababli yoningga kelib qoldim. Shu qafasga tanishganimdan xursandman. Nima deysan, bu yerda bizni uzoq ushlab turishadimikin? Dur, Odinning o'g'li. Sor tur. Bu qanday? Marazi, hali ham tirikmisan? Oldingi safar seni gumdon qildim deb o'ylovdim-ku. Men o'lmayman. To Asgardni o'ldirmagunimcha o'zim ham o'lmayman. Bu tasodifni qaraya. Oxirgi paytlarda dahshatli tushlar ko'ryapman. Asgard yonyapti, hamma yoq vayron bo'lgan. Yovuz ruh Surtur olovni o'rtasida turibdi. Sen Ragnarokni, Asgardning halokatini, buyuk jangni oldindan ko'rgansan. Shoshma, shoshma. Hozir senga o'g'irlab olay. Suhbat ipini yo'qotmaslik uchun. Xo'sh, Ragnar yo'q deysanmi? Batafsilroq tushuntirib bera olmaysanmi? Mening davrim keldi. Mening tojim mangu olov bilan birlashsa, yana avvalgi qudratimga ega bo'laman. Tog'lardan baland bo'laman-da, Asgardning yuragiga qilich sanchaman. Shoshma, men hozir ont ichaman, ataylab qilmayapman. U o'zi aylanyapti. Ichin so'zim. Kechir, xohlamagandim. Demak, aniqlashtirib olaylik. Sen tojingni manga olovga uloqtirasan va bo'ying uydan baland bo'lib ketadi. Shundaymi? Tog'dek. Olovchi, Odin uni Asgardda saqlayaptimi? Asgardda Odin yo'q. Sen yo'qligingda taxt himoyasiz qoldi. Mayli unda. Tojing qayerda? Mana u. Kuchimning manbayi. Iya, shu tojmi? Qoshingni bo'yapsanmi deb o'ylabman. Bu toj. Farqi yo'q. Ragnarokni bartaraf qilish uchun uni boshingdan yulqib olishim kerakmi? Ragnarok allaqachon boshlandi. Uni to'xtata olmaysan. Ikkovimizning taqdirimiz Asgardga tutashgan. Hamma o'ladi. Hammasi yonib ketadi. Juda qiziq. Ochig'i sayyorani yondirib kulini sovurishini ko'rgim kelyapti. Ammo Beusilga o'tishga to'g'ri keladi. Zanjirdan xalos bo'laman. Shiddatli boshingni yengillataman va Asgardga uloqtirib yuboraman. Kelishdikmi? Taqdirga qarshi chiqmoqchimisan? Bundan nima foyda? Shunchaki qahramonlik ko'rsatishga ishqibozroqman. Kechirasan, o'xshamadi. Salgina shoshildim shekilli. Odinning o'g'li, katta xato qilyapsan. Butun hayotim katta xatolardan iborat. Ammo doim tirik qolaman.
Olishimga qarab turmasan axir, tortib olsang bo'larmidi? Heimdall? Heimdall ahmoq bo'lganda, bu joy oltin koni edi. To'g'ri, ish oson emas, ammo afzalliklarini ayting. 9 ta olamning boyliklariga qo'lim yetadi. Ko'nglim tusagan narsani olishim mumkin. Qaranglar. Mening qurollarim. Bu esa erkatoylarim. Asgarddagi qurol omboridan topib olganman. Hatto nomlari ham bor. Paq, puq. Ular ishga tushsa, hamma bo'ladi yo'q. Heimdall, tirik misan? Yat. Heimdall, meni qovurib tashlashadi. Heimdall. Oy, kechirasiz. Nimadir lipillayapti. Hozir shunaqangi narsani ko'rasizki. To'xtanglar. Buni qaraya. Kim tashrif buyuribdi? Mehmonlarimning otakasini yording, jangovar joyimni miya qatig'iga bulg'ading. O'zing kimsan? Eslolmayapsanmi? Men Scrooge'man, birga jang qilganmiz. Ha. Heimdall qani? Xiyonatkormi kim bilsin, u taxt dushmani deb e'lon qilingan. Xiyonatkormi? Ha, bilasanmi, Odin Heimdallni burchini bajarmaslikda aybladi. U sudni kutmayoq qochib ketdi. Endi uni butun koinotdan qidirasan. Ha. To'xta, kelganing haqida xabar berishim kerak. Bu qanday bema'nilik? Akajon, alvido, hayotdan ko'z yumyapman. Tentak, nega quloq solmading, a? Kechiring. Tabibni chaqiring. Tabibni chaqiring. Aka, kechiring. Bardam bo'l. Tuzalib ketasan. Yerdagi ish uchun hukmdorlik talashdim. Bilaman, sen unga munosibsan. O'rgatganingiz, men o'zimni tuta olmadim. Bilaman. Band berib qo'ydim. Mayli, o'zing tushunibsan-ku. Baqaga aylantirganim uchun meni kechiring. Bu ajoyib hazil edi. Ha, rosa kulgandik. Asgardning xalaskori. Meni sharaflayapsizmi? Albatta-da. Endi birga bo'lamiz. Tobutga tushguncha yonma-yon bo'lamiz. Qalpoq nima bo'ladi? Ikkita shoxli. Otam bundan xabardor, albatta kechiradilar. Buni siz uchun qildim. Buni siz uchun qildim. Yo! Loki dahshatli jarohatlardan halok bo'ldi. Biz uchun hayotini qurbon qildi. Shu tariqa butun olam omonlikka erishdi. Loki, bolaginam,
qachonlardir seni jang maydoni ichidan topgandim. Shu bolakay Asgardni qutqaradi deb o'ylaganmidim? Yo'q. Qarshimda xuddi bir qariyaning yuragini eritgan muz parchasidek bo'lib turarding. Barakalla, barakalla, ajoyib. Ota. Ay, o'g'lim to'r qaytib keldi. O'g'limni olqishlanglar. Tushunmadim, bu qanday bino? Asgardlik Lokining qasri. Odamlar uni yodga olishyapti. To'g'ri qilishadi. Haykal ham zo'r chiqibdi. Aslidan ko'ra pahlavonroq ko'rinyapti. O'ktam yigitga o'xshabdi. Mana bu nimaligini bilasizmi? Surturning toji? Bu qudratli qurol. Buni yashirib qo'y. Tag'in birontasi maxluqqa aylanib, dunyoni yondirib yubormasin. Rahmat azizam. Demak, yana Asgardga qaytibsan-da, a? Yo'q. Oxirgi paytlarda faqat bitta tush ko'rayapman. Asgard taktigigacha yonib ketyapti. Agar bilsang, tushlar jumbushga kelgan tasavvurning hosilasi bo'ladi. Ehtimol. Ammo nima gapligini bilmoqchiman. To'qqizta olamda betartiblik hukmron ekanligini aniqladim. Borliqni otasi va dunyolarning himoyachisi bo'lgan ma'bud Odin uy kiyimida uzum yeb o'tirganda, boshqalar bizni yo'q qilishni ko'zlashyapti. Qo'shnilarimizning huquqlariga daxl qilmayapmiz-ku. Ha, qirib tashlanish huquq ekanmi? Ha, madaniyatni ham kuchaytiryapman. Tomoshalarni ko'ribmi? Majlislar, xavfsizlik kengashining yig'ilishlari. Meni majbur qilyapsiz. Nimaga? Mjolnir menga qaytib har qanday to'siqni parchalaydi. Hatto sizni, yuzingizni ham. Tushunmadim. Nima? Esingni yedingmi? Nariga dunyoda ko'rishamiz, ukajon. Bo'ldi, taslimman. Mehmon keldi. Odinning o'g'li Thor Jem. Bitta topshiriq. Bittagina. Odin qayerda? Sira tinchmaysiz-a. Sizsiz zo'r yashayotgandek. Asgard gullab yashnayotganda mazza edi. Odamlardan so'ra. Otam qayerda? Otamni o'ldirdingmi? So'ragan narsamni oldim. O'zimning erkinligim nima bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Otam qayerdaligini aytaman. Otamni shu yerda qoldirdim. Ko'chada qoldirganmiding yoki ana u buzilayotgan binodami? Qayerdan bilay, kelajakni ko'radigan jodugar emasman-ku. Qo'ysang-chi, jodugardan qayering kam. Hoy, aqlimga sig'dira olmayapman. Senga kuyungandim, qayg'u chekdim, yig'ladim. Bundan xursandman. Salom, siz bilan suratga tushsam maylimi? Albatta. O'ylab ko'r, qayerda bo'lishlari mumkin. Jane sizni tashlab ketibdi. Afsus. Kim kimni tashlabdi? O'zim shunday qilmoqchi edim. Nima qilyapsan? Men qilmayapman. Loki. Odinning o'g'li Thor. Chaqmoqlar ma'budi. Soyabonni tushirishim mumkin. Nima, yerda jodugarlar paydo bo'ldimi? O'zimizni sehrli san'at ustasi deymiz, shunday qoldiraver. Yaxshi, jodugar. Kimsan, senga nima kerak?
Men doktor Steven Strangeman, bir ikkita savolim bor. O'tir. Choy ichasanmi? İçmeyman. Xo'sh, nima ichasan? Choydan boshqa hammasini. Xullas, boshqa olamlardagi mavjudotlarning soni va biz uchun xavfli ekanliklarini aniqlayman. Afsuski, o'g'ay uchun Loki shu ro'yxatga kiradi. Bu tushunarli. Bu yerda u nima qilyapti? Biz otamni izlayapmiz. Demak, Odin qayerdaligini aytsam, zudlik bilan Asgardga qaytasizlarmi? Zudlik bilan. Juda soz. Unda yordamlashaman. U qayerdaligini bilsang, qo'ng'iroq qilish ham mumkin. Odin o'zini bezovta qilmasliklarini tayinlaganda, u quvg'inda yashashni ma'qul ko'rishini aytdi. Bundan tashqari telefoning ham yo'q. Ha, shunga hafsalam yetmayapti. Balki elektron pochtasiga xat jo'natarmiz. Nima, kompyuterim bormi? Afsuski, yo'q-da. Ha. Hanga bunday, otam quvg'inda emas. Qayerdaliklarini aytsang, uyiga olib ketardim. Bajonidil, u Norvegiyada. Asgardliklar o'ziga xos afsunlarga muhtoj emasmi-ki? Xo'sh. Yo'q, muhtoj emasliklari aniq. Bu siz iloji yo'qmikan? Bilasanmi, menga sochingni tolas kerak. Axboroting uchun sochlarimga tegish mumkin emas. Voy. Ya yo, ketsak ham yetardik. U seni kutyapti. Ha, mayli. Soyaboningni unutma. Haya. Kela qol. Bo'ldi. Ukamni ham olib ketsam yaxshi bo'lardi. Ha, albatta. O'ttiz daqiqa zulmatga quladimmi? Bu yog'ini o'zing eplaysanmi? Ha, birinchi martasi emas. Yordam uchun rahmat. Omad tilayman. Eplaysanmi? Kim bu? Loki. O'zing afsungar deyapsan. Shoshmay turchi, jodugarchi. Bo'pti, xayr. Ota. Xush manzara joylar. Kengligini qara. Ota, biz keldik. O'g'illarimmi? Sizlarni kutayotgan edim. Yuring, uyga qaytaylik. Uygami? Ha. Onang meni chaqiryapti. Eshityapsizlarmi? Loki, sehringni qaytarib ol. Sehringni yo'qotishim oson bo'lmadi. Mahorating bilan faxrlansang arziydi. Yuringlar, biroz o'tiraylik. Bilaman, sizga pand berdik, ammo xatoyimizni tuzatmoqchimiz. Men sizlarga pand berdim. Tez orada Ragnarok boshlanadi. Ragnarok bo'lmaydi. Surturni tinchitib qo'ydim. Yo'q. U boshlandi. Tezda yetib keladi. Zulmatdagilar o'limimni kutishyapti. Umrim tugayotganini sezyapman. Uni ushlab turishga kuchim qolmadi. Ota, kim u o'zi? O'lim ma'budasi. Hala. Birinchi farzandim. Sizning opangiz. Nima? Uning nafsi kuchayib ketdi. Oqibatda qamab qo'ydim. Zanjirda saqlayman. U Asgarddan kuch olyapti. Uning kuchi to bori oshib boryapti.
Kim bo'lsa ham uni yengamiz. Uchalamiz bir bo'lsak. Uchalamiz emas. Bu dunyodagi yo'lim tugadi. Sizlarga yordam bera olmayman. Aziz bolalarim. Ana u yoqqa bir qarang. O'sha joyni eslab qoling. Uy. Aka. Bunga sen aybdorsan. Demak kechki ulguribdi. Afsus xayrlashishga ulgurmadim. Xayrla bo'lsangiz kerak, ha? Men o'zim nog'latorman. Yo'q. Zaracha ham o'xshamayapsan. Balki siz bilan kelishib olarmiz. Mana buni so'xshayapti. Tushuk. Tushunmadim. Tiz cho'k. Malikan qarshisida. Bekorlarni aytibsiz. Bunday bo'lishi mumkin emas. Men uchun mumkin emas narsaning o'zi yo'q. To'xta. Loki. Aka. Kimsan? Nima qil? Men Hillman. Men tozalovchiman. Aqlli yigitga o'xshaysan. Kuch kim tarafida ekanligini bilasan. Demak, menga xizmat qilasan. Thank you.
Jangchi misan yoki oddiy go'sht misan? Shunchaki yo'lovchiman. Oddiy go'sht ekan, tizchok. To'xtang. U meniki. Uni olib ketish uchun meni o'ldirishingiz kerak bo'ladi. Uni biz tutdik. Unda sizni o'ldirishimga to'g'ri keladi. Yana bitta go'sht. Minnadorman. Stalker 142 xo'jayindan qo'nishga ruxsat so'raydi. Ajoyib o'ljam bor. Ay, qayoqqa uchyapmiz? Javob ber. Hoy, men Odinning o'g'li Torman. Men Asgardga qaytishim kerak. Mendan ranjimang, alo hazratlari. Mishmishlarga qaraganda meni kimligimni bilishmas ekan. Odinning to'ng'ich qizi Helaman. Asgard qo'shinlari qo'mondoni. Taxtning qonuniy merosxo'ri va o'lim ma'budasi. Otam olamdan o'tdi. Shahzodalar ham izidan ketishdi. Bir vaqtlari koinotda to'liq hukmron bo'lganmiz. Hukmronligimiz sarhad bilmas edi, ammo Odin 9ta olamligini birlashtirdi. Koinotda hukmronlik qilish haqqimiz borligi uchun haqqoniyatni tiklagani keldim. Hamma menga ta'zim qilsin. Biz birgalikda buyuk istilolar davrini boshlaymiz. Kim bo'lsang ham, hoziroq taslim bo'l. Bo'lmasa senga shafqat qilmaymiz. Nimalar deyapsan? Men shuncha gapni kimga gapirdim? Taslim bo'l yoki o'lasan. Tashrifimdan xursand bo'lmaganingizni ko'rdim. Mayla. Oh!
Olg'a! Olg'a! Menga shu yetmay turgandi. Oldinga qarashni bilmaydigan qancha jangchilar halok bo'lgani achinarli. Afsus. Ya, qora tirik ekan-ku. Sen kirdimi? O'rmalab chiqqan botqog'inga qaytib ket. Zulmat alvastisi. Qasrimni ko'raylik-chim. Korkma, sen uydusan. O yerdan qaytib kelishmaydi. So'nggi makon. Sen buni qanday olam dersan? Aytaman. Bu Sakar. Koinot darvozalari bilan o'ralgan Sakar. To'siq ortidagidek noma'lum va ko'rinmagan olam. Sendek adashgan va sargardonlar to'planadigan joy. Lekin uning afzallik bor. Seni tan olishadi. Bu yerda mehrga sazovor bo'lasan. Bu qanday safsata? Hech kim seni Grand Masterdek yaxshi ko'rolmaydi. U bobo kelonimiz. Birinchi sargardon va adashgan zot. Sakarning yaratuvchisi va chempionlar janglarining boshlovchisi. Hech kim bo'lmagan kimsa bu yerda hammaga aylanadi. Bundan buyon u seni xo'jayining. Tabriklayman. 5 soniyadan so'ng Grand Master bilan uchrashasan. Diqqat, diqqat. Diqqat. Qarshingda Grand Master. Bag'oyat zo'r, u jangchimi? Bo'lmasam-chi? Ha, juda sog'asi 142-chini juda yaxshi ko'raman-da. Saramol keltirasan. Ishonmasang, topizdan so'ra. 142-chi doim sen haqingda unga gapiraman. Esida bo'lishi kerak. O bilan boshlanadi. Shallaqa. Yo'q. Shallaqa emas. Kalta fahmligingdan hayron qolaman-da. Shallaqa so'zi O bilan boshlamaydi-ku. Olg'ir. A, unda kechir. Men olmosni nazarda tutgandim. Olmossan degandim. Unga doim olmosligingni aytaman. U chempionni olib keldi. Shunga shuncha vahimami? O'zing nima deysan? Gladiator. Nima? Bu yerdan ko'rinmayapti. Uni yaxshiroq ko'rmoqchiman. Yordam berasanmi? Rahmat. Pulini to'la. O'zingizni kim deb o'ylayapsiz? Men sotilmayman. Uni bir qarab qo'y. 10 million berasiz. Ko'p emasmi? Sirayam ko'p emas, pulini o'tkaz. Buni haqqini to'laysan. Yo'q, menga haq to'lashadi. Endi gapir. Xo'sh, kimsan?
مدارا قرگن چخماق مبود من بونه قرایه ماما قلدرخنی اشتمدمو اما برماغلرینگدن میتی چخماقچالر آتلدمو قرنداشین کلده آه جده ساس قن یرچی تماشا قلسن او یرده سلام احیری قرگنی کلیبسن ده سلام سلام گپر اکه کچیری کارلو سینی کچیردم رحمت رحمت سینی عذابلردن تیزگینه قوتقارامن بونو مسه یاخ بر طوله ایریب گیتیمی دیمانه دخشت واو آبا بونچه بد بوی نمانی که دیگه اخشیدم کیگم بود قیگه آلدین ده خجالت ده من سیزلن تنشترمدم خم گتیک اسمم گراند ماستر چمپیونلرنین جنگلرنی اشترش بلن شغلانه من اونی اشتراکشلر خامه یخدن یقیب کلنده سین مینین ینگی دوستم صفتی ده ینگی ترکیب بزگی کرشی ممکن خوش نمه دیسن بز دوست ایماز ماز اونیلرنگیز خم کره ایماز من آزگارد که کتا من آزگارد که من تصور کلینگه شنده قرسم اوترم ده من اونگه یقال دیدم که نسه او منگه قرب لوکی؟ لوکی، لوکی، یانم گل، تیز راه. مازرت دستلر. لوکی. جم. تریک میسیز. البته تریک من. او یاردن مخلیب سیز. کار میابسم مورند قم مخلنم پول گم من. من قط کارتیس. بونی علاجی. تیز راه من آزاد کرد. بونده قلال میم. بول سنجش. اصلا. نیگه. گرانت ماستر که باسکل آل میم. اون اینس جای دم اسکو. بز نیکلیش میزن آنچه دم بیار کتیات کنده. آنچه دم بیاره. ها. این دیگه نکل دیکو. نمخاک دشوار لیابسیزلر. ها. Bizning yurtimizda vaqt boshqacha o'tadi. Boshqa dunyolarda men million yoshga kirgan bo'lardim, ammo bu yerda sakakakarda. Demak, u bilan tanish ekansan-da? Otingni nima deganding? Chaqmoq Lordimi? Chaqmoq ma'budi. Unga aytsang-chi. U barzangini tanimayman ham. O, meni ukam. O'g'il kasman. Yaxshi jang qiladimi? Bo'ynimdagi narsani olib tashlasang ko'rsataman. Qara-ya, meni qo'rqitmoqchi bo'lyapti. Hoy ma'bud, Gardkami yoki Asgardga qayting kelyaptimi? Asgard. Bir narsani bilib qo'y, dunyo chempionini yenggan jangchiga ozodlik beriladi. Mayli, kimni do'pposlashim kerakligini ko'rsatinglar. Ishongim kelmayapti. Uncha yaxshi, mayli, yo'l ko'rsatda qolay. Hoy, Loki. های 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 ها برادر قزشمه بومی من تاش خرسن سلام کل سیم بلن تنشی بالمز من اسمم کورک بو یرده نزارت چی من کویلگیم تاشتنو اما کورک مسن هم بولده سین اروشم ممکن قچان کی قچه تاش قچه قاز بو خزل بو قدردان دوستم میک خنجر بوغنلی خشارت خلص او کان لکسن شکلی تور تاب دینگ بایرگی خنده کب قل دینگ تون تارش قلماخ چیدم اما ورقلارنی کم راق چکارترب من شنینگ چون من آنم و آنم نین قیلغی کلیب مز اوزو جده هم یاقم سیز نسخه من جزالت چون گلادیاتر لکی جانتشده خلاص براس خاملیک قلب قویدم ده اما حاضر یعنی تون تارش قلش که تایارلانیب من بلمدم بو سینگه قزقمه یا که یاقمه خوش قزقمه بو قنقسه ها بو آخر یوق دایره عادی ماز بلکی غیر طبیعی دایره بو قنده بیمانه لیک بو یرده همه نرسه بیمانه مناسه بار یگانه نرسه همه سه بیمانه ایکن لگه چمپیونگی قرشه بر ارتاسه جنگ قلگم ما ها دک هنو دک هیا کچر او خلاک بولگنده که گراند ماستر نین چمپیونه بلن جنگ قلش اولم دیگنه سندک تاش بخلو بانو چون خممه من اولمسه ماز من که منه یعنی تاش دکلی یپده من چروقلر بلن جنگ قلی من سالگی نقزی شوال من چمپیونگی قرشی چکمسنه جنگ قلیش که تاره کلده ینگه منو بیردن اون زارقه اون چپ کتا من ها ها دک خمشون دیده گند آمدینی برسن ینگه دک منه هیچکی مثل میده نمه سیزده تارخنه ارگه چشمیده ما خا
hamma yoqda yolg'on. Asl zodalarning ziyofatlari va bayramlar. Muzokaralar. Odin. Erishganlarimning mag'rur hukmdori. Biz yengilmas edik. Asgard saltanati uchun yaratgan qurol menman. Olamdan olamga o'tardik. Hukmim kuchayib ketgach, u meni haydadi. Xuddi yovvoyi hayvondek qafasga qamadi. Bir vaqtlari jangchilarimizni izzatlashardi. Ularni qahramonlardek qasrning o'ziga dafn etishardi. Odinning xazinasi. Qalbaki. Bu yerda deyarli hamma narsa qalbaki. Uvadalar. Shularni boylik deganda. Yomon emas. Oh, mana u. Mangyu olov. Hozir xayolingga kelmagan qudratni ko'rasan. Fenrir azizim, seni ne ko'yga solishdi? Mangu olovda tirilinglar, bolajonlarim. Men sizlarni judayam sog'inib ketdim. Odin, bilaman, mardlarning mangu makoni Valgavda ziyofatda o'tiribsiz. Bizni tark etgan qahramonlarni qayg'u emas, quvonch bilan eslaymiz. Sizni aldashganida qalbga og'riq beradimi? Bir narsani miyanga singdirishadi-yu, o'zlari boshqa ishni qilishadi. Nahotki bu yerga jisman keladi deb o'ylagan bo'lsangiz. Shu rasvo joyga yordamim kerak emasmi? Grandmasterning ishonchini suiiste'mol qila olmasdim. Yoqishga juda ham ko'p uringanman. U aqlsiz, ammo o'zgarishi oson. Men nima demoqchiman? Men bilan Grandmasterga qo'shilsangiz, kutilmaganda u baxtsiz hodisaga uchraydi va biz nahotki uyga qaytishni xohlamasangiz. Opamiz bolg'angizni shisha parchasidek maydalab tashladi. U ikkovimizdan ko'ra kuchliroq. Zarracha ham imkoniyatingiz yo'q. Shuni tushunyapsizmi yo yo'qmi? Hop, mayli. Yana o'zim ishlayman shekilli. Xuddi har doimgidek. Nega indamaysiz? Biror narsa desangiz-chi? Nima deyishimni xohlayapsan? O'zingni o'lganga chiqarding. Taxtni egallab olding. O'zingdan saltanatni tortib olding. Otangni o'lish uchun yerga jo'natding. Xo'sh, o'lim ma'budasidan qayering kam. Shu ikki kundagi voqealar yetarli emasmi?
Hammaning sevimli qahramonini ko'rmadim, ammo haqiqiy maxluq ekanligini eshitdim. O'limingiz uchun kattagina pul tikkanman. Menga pand bermang. Yo'q olsin sharpa. Yo'q bo'lsin. Mayla, men boray. Bo'pti, og'ayni, boraver. Qanday rasvolik, sochlar, qon yopishga, jangdan keyin qurolingizni tozalab qo'yish unchalik qiyinmi? O'lgidek tambala bular. Ye, to'r. Yog'och sanchiq kerak emasmi? Yo'q. Ha, ular juda ham noqulay. Yonma-yon turgan 3 ta vampirni o'ldirishga yaraydi xolos. Bolg'a bo'lganida unchalik qiynalmasdim. Bolg'a? Noyo, bolg'a. Sonayotgan yulduzning yuragi va temirdan yasalgan. Uni aylantirib uchish qobiliyatiga ega bo'lardim. Bolg'ani minibmi? Nega minishim kerak? Unda bolg'aning tagidami? Yo'q, yo'q. Aylantirsam u meni tortib ketadi. Mana bunda. Yo'g'e, bolg'a seni tortadimi? Ko'tarish kuchi. Ko'taruvchi kuch meni ko'taradi va uchib ketaman. Uni qayoqqa olsam ham doim qaytib keladi. Bolg'ang bilan juda yaqin bo'lgansan shekilli. Undan ayrilganing qalbingga azob berayotgandir. Shunday desa ham bo'ladi. Menikilarga ham aytdingmi? Ana u shallaqi meni tutib keldi. Ha, u stalker 142 og'ayni. Asgardliklar bilan ehtiyot bo'l. Yaramaslarning juda ham joni qattiq. U asgardammi? Hoy. Hoy. Nima? Shokirini nari ol. Senda gapim bor. Asgard xavf ostida. Yo tangram, sen valkiryamisan? Bolaligimda valkirya bo'lishni orzu qilardim. To ayollar qo'shini ekaningizni bir gunimga qadar. O'ylama, ayollarga qarshi emasman. Aksincha, sizlarni yaxshi ko'raman. Juda ham. Haliga aytmoqchi, shaxs sifatida hurmat qilaman. O'zi jangchi ayollar qo'shini borligi zo'r ish. Gaping tugadimi? Chaqmoqlar ma'budi, kelting. Iltimos, yordam ber. Ko'rishguncha. Qochoq xoin ekansan-da. Valkiriyalar taxtni himoya qilishga qasam ichishgan. Menga qara shahzoda. Bu Asgard emas, balki Sakarsh. Men stalkerman, valkiriya emas. Tibbiy ishlov berishga jo'nating. Bu yerdan qutulish mumkin emas. Endi hech narsani o'zgartira olmaysan. Faqat xamirlamay o'tir. Qo'llarim yoshligimdagidek chaqon emas. Ojinni soqoli bilan ont ichaman, sochimga qo'l tekkizsang, to'rning g'azabi qandayligini bilib olasan. Iltimos, shafqat qiling, sochlarimga tegmang. Iltimos, kerak emas. Yo'q! Ko'psizlar. Bu menga yoqadi. Xo'sh, o'zimni tanishtirishim shart emas. Hammangiz yaxshi bilasiz. Ishtirokchilarni tanishtirishni boshlaymiz. Bugun siz tanimagan yangi qahramon jangga kiradi. Endi esa oqshomdagi asosiy jangni boshlaymiz. Qahramonlar maydonda katta umidlar berayotgan da'vogarni chaqiramiz. Oldindan aytmayman. O'zingiz ko'ring. Xonimlar va janoblar kutib oling. Chaqmoqlar lordi. Uning barmoqlariga qarang, chaqmoqlar chaqnayapti. Demak, boshlaymiz. Chempionimiz bilan uchrashuvga hamma tayyormi? Uning
chiqishini qanday ta'riflasak bo'ladi? U benasir, u betakror, u tomoshabinlarning erkatoyi. U yengilmas. U g'olib. U bardoshli. Xonimlar va janoblar, qarshi oling. Voy bo. Mana hammadan zo'r. Yashasin. Bu sayyoradan qochish kerak. Oy og'ayni qayoqqa? Hay, hay. U bilan tanishmiz. U mening do'stim. Hal, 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 hal. Qayerlarda yuribsan-a? Seni o'lgan deb yuruvdik. Orada qancha ishlar bo'lib o'tdi-yu. Men bolg'asiz qoldim. Kuni kechagina. Eng so'nggi xabar bu. Loki, Loki tirik. Tasavvur qilyapsanmi? Ana o'tiribdi. Loki, uni ko'ryapsanmi? Ha, Banner, buni aytaman deb o'ylamovdim-u, ammo har holda seni yana ko'rganimdan xursandman, o'g'ayni. Hal, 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 hal. Banner. Hay, Banner. Banner yo'q, Hulk bor. Banner. Bu menman. Yo'q. Biz do'stmiz. Eshikni yoq. Ke, do'stligimizni qolaylik. Yaxshi, boshlanishi ancha tuzdik. Nima? Hay pahlavon. Quyosh botay deb qoldi. Jim. Shunday. Quloq sol. Seni boshqa urmayman. Hech kim urmaydi. Qo'yet, mana buni ish desa bo'ladi. Shu sportni yoqtiraman. Mayli, o'zing bilasan. Hay Ben, endi o'zingdan ko'r. Seni yeb qo'yibsan. Meni sharmanda qilding. Biz do'stmiz deyapman-ku.
chaqmoq, to'rt chaqmoq, to'rt chaqmoq, to'rt chaqmoq, to'rt chaqmoq, to'rt chaqmoq, to'rt chaqmoq. Nuqul g'irromlik qilishadi. Bu nima shovqin? Xalq qo'zg'olon ko'taryapti. O'zgarishlardan norozi, o'ta norozilari qasrga hujum qilishmoqchi. O'zing haqingda gapirchi. Otam g'ish teruvchi edi. Oyim esa... Yo'q, yo'q, buni so'ramayapman. Maqsading nima? Nimalarga intilasan? O'zimni ko'rsatish imkoniyatini kutyapman. Tan olishlar nima? Yoshligimda har bir hukmdorning o'z jallodi bo'lardi. Nafaqat jon oluvchi, balki istiqbolni ko'rsatuvchi ham. Asosan boshni olish bilan shug'ullanardi. Har holda bu obro'li mansab. Menga munosib jallod kerak. Sen mening jallodim bo'lasan. Olamlarni zabt etish uchun ketdik. Skurch, qilich qani? Buyurasini ochadigan qilichni kimdir olib ketibdi. Maydonga borgunimcha, norozilarni qasr oldidagi maydonga to'pla. Mazur tutasizlar. Yovuzlar ko'payib ketishdi. Yuringlar. Xavfsiz joy. Ahvoling yaxshimi? Xalq cho'milyapti. Anchadan beri shunaqamisan? Qandayman? Mana shunday. Ulkan yashil
و افسر. خالق دایم خالق. کاشانانی قیردن آلدین؟ یوتوب آلدم. غرام دی قلگندرسن ده باشقالرنی هم اونچیرب قویشدیمی؟ کور. بیرگه قنده کیب قالدین؟ کوینجت ده. یخشه. کوینجت خازر قیرده. قایلی. یلمیسن خمه. مخلوق سنده باره باره. براو گیتسم شامیده. کوینجت. جده ساز اوزم نو قطقره من با دخشتلی جایدان ازگرد سنگه یا قده او کت ده آلتن یلتراق خلق خولده یا یاق بزن خلقمز فلاکت کشرگن ازگرد که بارشیم کرک راگنر یاکنم برطرف قلمز راگنر روکم اکس خالده اولمز تریکلیک نابود بولده آخر زمان ازگرد که قیدشیم گی یاردم لشتن یرگه قیدشیم گی کمک لشه من خوکم خوش Bu yerde halkını yaktırışmaydı. Halkını yakışkırışadı. Seni yakışkırışadı. Sen kahramansan. Sen kasaskarsan. Dostlarımdan birisin. Sen Benner'nin dostusan. Benner'ni başım göremem ben. Menge sen yokasın. Benner'nin dostusan. Benner'ni ne makleman. Men alımman. İlim fan deyman. Doğru git adı. Halk şu yerde. Mayli. Koşan enge oturayver. Bu yakışıların ditsizliğini kor. Kızıl ağ. Kızını cımırlatadı. Yana kimga gapirdim? Xalq seni yengadi. Ovozingni o'chirsang bo'larmidi? Jangda men yutdim. Xalq yutadi. Ko'p gapirma. Churvoqqa. Nima? Mana. Tentak, ulg'aygin. Ketadi. Men nima qilyapman? Tor yana ketadi. Tor uyda. Halk maşgulat ge. Incide saz. Kete ver. Salam var zenge. Salam zahar kız. Kanda yengelikler var. Koçlar. Heimdall, bileman. Meni koruyapsan. Cevap ver. Menge gereksen. Yordam ver. Yordam. Ko'ryapman, uzoqqa ketib qolibsan. Sizlarda nima bo'lyapti? Qara, o'zing ko'rasan. Bobo kalonlarimiz tomonidan xavfsiz joylar qurilgan. Agar boshqa choramiz qolmasa, Beverios orqali ketamiz. Butun Asgardni xavfsiz joyga ko'chirasanmi? Aks holda tirik qolmaymiz. Hela Asgardlar quvvat so'rayapti, kundan-kunga kuchayib boryapti. Ketdik. Kela sıra toymaydı. Dokuzda alan ve kainatını yutu yuvarmasından doktatış gerek. Bu yerge girişin gerek. Ama hazır kayırdalıgımını yan bilmeyim ben. Kainat yolları bile uğralgın sayar odasın. Onlardan biri seninki. Kaysa biri. Enkattası. Xafa. O'chir. Tor xafa. Xafa emasman, avsar. Jahlim chiqyapti. G'azabim qaynayapti. Otamdan ayrildim. Bolg'amdan ayrildim. Yig'loqqa bola. Buni tushunmaysan. Nima deyapsan? O'q tepmat. Agar bilsang, yomon do'stsan. O'zing yomon do'stsan. Laqabingni bilasanmi? Yo'q. Sen avsar qasoskorsan. To'r pachoq qasoskor. Eshini yedingmi? Ha. Bilasanmi? Yerliklar seni yomon ko'rishadi.
Meni kechir. Qizishib ketdim. Avsar qasaskor deganimda hech kim seni bunday demaydi. Mayli. Boshqalarga qalqon otma, shikastlashing mumkin. Bilaman, kechir. Doim jahlim chiqaveradi. Xalq dahshatli, g'azabkor. Ha, bir-birimizga munosibmiz. G'azabga to'lgan tentaklar. Ha, munosibmiz, xalq olovdik. To'r esa suvdik. Aniqrog'i ikkimiz ham olovdekmiz. Xalq rostdan ham olov. Xalq gurullagan olov. To'r miltillagan olov. Xalq, menga yordam bera olasanmi? Zahar qiz jangga. Juda tez yengildingmi? Kimdir koinotning chekkasiga yashiringan bo'lsa, unga tegmagin deb qancha aytish kerak? Tushundim, ammo gaplashib olish kerak. Kimga? Sengami yoki mengami? Ushlab tura olasanmi? To'xta. Oy! To'xta. Iltimos. Iltimos. Yaxshi. Bitta shartim bor. Shu tugagunicha gapingni eshitaman. Asgard xavf ostida. Odamlar halok bo'lyapti. Qaytishga yordam ber. Oho. Vaqt tugadi. Yaxshi qol. Ojen vafot etdi. Olim mabodasi Hela taxtni egalladi. Asgardni ham o'lgan deb hisoblayverishing mumkin. Hellani to'xtataman. Yolg'iz o'zingmi? Yo'q. Qo'shin to'playapman. Men, sen va Barzangi. Qo'shini yo'q, xalq yolg'iz. Mayli, unda ikkovimiz. Yolg'iz jang qilaver. To'xta. Valkiriyalar haqida afsonalar to'qilgan. Asgardning sara qo'shini. Oilaviy mojarolaringizga yana aralashishni istamayman. Qanday mojarolar? Opang aytibman, senga o'xshab Asgarddan kuch quvvat oladi. Odin uni boshqara olmay qolgach, Helhamani yo'qotib, taxtni egallashga urindi. U jazosiz qolishi mumkin edi. Shu bois Odin bizni unga qarshi jo'natdi. Tirik qolganimizning sababi taxtga ishonganim uchun unga qarshi kurashdim. Keyin bundan qattiq afsus chekdim. Asgard nurab ketgan. Sirlar, fitnalar, ko'z bo'yamachiliklar. Gaplaringga qo'shilaman. Qo'lingni tort. Gaplaringga qo'shilaman. Hozir taxt tepasida emasman. Tojni ham o'ylayotganim yo'q. Odamlar haqida gapiryapman. Ular xalok bo'lishyapti. Axir u seni xalqing. Unut ularni. Tinchgina yasha. Mayli. Maylimi? Nima ham derdim, ajoyib. Ajoyib. Rahmat. Nima uchun? Mana uchun. Kutmagan deyin, to'g'rimi? Buni olib tashlaymiz. Bu boshqa gap. Xohlasang qolaver. Tinchgina yashayver. Bu qonxo'rga qullar keltiraver. Ichaver, yashirinaver. Men esa, xalq. Men muammolardan qochmayman. Ularni hal qilaman. Agar bilsang. Qahramonlikka juda ham ishqibozman. Dost, to'xta! Ha. Xo'sh. Qana. Shunday. Salom. Ovozli faollashtirish. Tor. Kirish taqiqlangan. Odinning o'g'li Tor. Kirish taqiqlangan. Chaqmoqlar mabudi. Taqiqlangan. Qudratli qasaskor. Taqiqlangan. Qudratli qasaskor. Taqiqlangan. Avsar Stark. Oltin soch. Marhamat, oltin soch.
دوست دوخت. یا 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 دوخت. دوخت. همه آن ویران قلیپسن. دوخت. خیلی اتوبل دیم. الترون قیوقیو کلگند بلور میپ مس. نجده بلند که چک کت بسن کیو. خشیانو یک قایتر اشتیم. سین نقابلنش کی استسن. مینگه یادم بیارشین کرک. خوب ما. آچش آچش آچش. Men Banner man, men. Hey, Tangram. Banner. Hay, hay. Banner, düzgün müsün? Jim, Jim, Jim. Kuyaş battı, kuyaş battı. Tinchlan, tinchlan. Nefes al, senge tegmeyim ben. Oh. Kuyaş battı. Doktor. Tinchlan. Saçınge ne buldu? Tentek karıya kırkıp taşladı. Şunusu yaraşıptı. Rahmat. Hayırda mız? Nat kalay. Kandı, ha, Natasha'm ha. Bu nümazsı. Zakovye ne buldu? Zakovye? Zakovye degen şehir bar ku, onu kutkardık mı? Benler, menge kara. Ha. Zakovye Altron, ondan beri 2 yıl öttü. Ama... Kanakası ya. Halege... 2 yıl halk buldun mu? Ha, şundayı buldu şekeri. Nige bunday buldu? Benler, gep şundaki... Avazını anıklaş. Benler? Merhaba, büyük kasaskar. Ne ma? Jurnal. Doğru, biz qayırda mız? Umumi olganda... Sakır fuqaroları diqqat qiling. Dahshatli hodisa yuz berdi. Bizning mashhur chempionimiz dom daraksiz yo'qoldi. Uni yaxshi ko'rardik. G'alabalardan faxrlanardik. Kim bu? Bu ma, mahalliy mabutcha. Sen uni qasrida yashagansan. Rostana? Yaqinda ikkimiz jang qildik. Men yengdim. Yo'q, men bir zimda yo'q. Aldayapsan-a? Mabutlar aldamaydi. Taxminimizga ko'ra, uni makkor chaqmoqlar mabudi o'g'irlagan. Makkor chaqmoqlar mabudi, shoshilish kerak. Oy, oy, navbatdagi yovuz ishi. Oy, bu yomon. Juda ham yomon, juda ham. Ay. To'p harakat qilishadi. Menga nimadir bo'lyapti. To'xta, to'xta, to'xta. Asabiylashma, tinchlan. Buni kiyib ol. Bu axir Starkniki-ku. Bilaman, kiyib ol. O'zi shu yerdami? Yo, bu yerda emas. Asosiysi tinchlan. Quyosh deyarli botdi. Tezda tun keladi. Quyoshchamiz botdi. Jahlim chiqyapti. Qattiq jahlim chiqyapti. Jahli chiqqanlar aybdorni izlashadi. Hozir men ham shunday kayfiyatdaman. Aybdor esa, aybdor esa. Aybdorni o'zi. Hoy, hoy. Gapimni bo'lma. Shla. A? Erituch Hasanni nima qilaman? A? U shunchaki gapni bo'ldi. Bunga o'lim jazosi berilmaydi. Nimada to'xtadim? Xaya, bebaho chempionim yo'qolib qoldi. Bunga chaqmoqlari lord aybdor. Faqat o'sha aybdor. Sening akang. Haqiqiy akangmi yoki o'g'aymi? Buning ahamiyati yo'q. Sira ham ahamiyati yo'q. Uni esa sen keltirgansan. Qadirdon do'stim, 12 soatda ikkovini ham tutib kelaman. Tirikligicha. 2 soatda udalayman. Menga 1 soat kifoya. Juda soz. Ertalab uyg'onganimda uni qatl ettirmoqchiman. Ammo shiddatli duelga yo'q demayman. Shunday qilib, vaqt keldi. Bu sen işin mi? İşin bo'lmasin, malay. Shahzoda Loki man. Sen Grandmaster'ga javob berasan. Oy. Nega akamni yashil ovsar bilan qochishiga yordamlashding? Men hech kimga yordamlashmayman. Sen Valkiriya misan? Hammangiz dahshatli o'lim topgansiz deb o'ylardim. Keyingi safar gapingni bilib gapir, malay. Kechirasan, yoqimsiz xotiralaringni uyg'otdimmi?
Quyosh botdi, tezda tun kiradi. Quyosh botdi. O'tira qol. Tinchlan. Jim. Quyosh botdi, tezda tun kiradi. Nega qaytarib berasan? Tinchlanishing kerak, shunga. Qanaqasiga begona sayyoradaman-ku. O'zga sayyorada bo'lmaganmisan? Bo'lganman bittasida. Endi ikkitasida bo'lding, bu zo'r-ku. Shu yetmay turdi. Yangi taassurotlar. Neyronlarim, miyam axborotni hazm qilishga ulgurmaydigan darajada tez harakatlanyapti. Bu safar hammasi boshqacha bo'ldi. Ilgari xalqni his etardim, ikkalamiz boshqarardik. Bu safar kalit uning miyasida, men esa yukxonaga qamaldim. Muhim, qaytding, to'g'rimi? Nimasi muhim? Tushunsang-chi, yana xalqqa aylansam, Banner qayta olmay halok bo'ladi. Biz sayyorada qolib ketamiz. Yana o'sha yovuz gladiatorligim chiqib qolib ketaman. Qolib ketmaymiz. Uyga qaytishingni ilojisini topaman. Rahmat. Seni uyingga emas, Asgardga, men uyimga. Nima? Shun, xalqim xavf ostida. Qudratli mavjudotlarni yengishimiz lozim. U esa meni opam. Bemani gaplarni aytyapsan. Opang bilan jang qilmayman. Bu shaxsiy oilaviy ishingiz. Opam yovuzlikni o'zginasi. Kim yoki nimaligi bilan ishim yo'q. Yovuzlardan juda ham to'ydim. Nima? Aytyapman-ku, agar xalqqa aylansam, bir umr u bo'lib qolaman. To'xta. Senga baribir-da? To'xta, to'xta. Men qo'shin to'playman. Xalq bizni olovimiz. Men orqali xalq bilan gaplashasanmi? E, qo'y senchi. Nima? Nima? Kutmagandim. Yo'q, senga haliga men sira ham men do'stingman. Sen qayoqda yo'q, xalq qayoqda. U shunday yengadi, yengadi. Seni afzal ko'raman. Rahmat. Ammo rostini aytsam, haliga yana boshladi. Hilla bilan kurashishga kelsak, o'ylovdim, Bandirning foydasi kam emas. Qanday foyda? Xalqning ilmiy darajasi bormi? Bitta ham yo'q. Bandirda qancha? 7 ta. Mayli, jang qilishni xohlamasang ixtiyoring, ammo bu yerda qolish xavfli. Bu qanday latta? Niqobim. Meni qidirishyapti. Mening niqobimchi? Qanday niqob kerak? Tony Stark bo'la qolaman. Nima? Ha. Tony va Lola ayol. Yo'q, yo'q, sen Tony emassan, sen Bruce-san. Unda nega Tonyning kiyimini kiydirding? Kiyimsiz yura olmaysan-ku. Ha, sen haqsan. Shimni tortqilayverma. Bunday tor kiyimda qanday yuradi-ya? Tasavvur qila olmayman. Nega asabiylashasan? Men esa buni bilmayman. 2 yil maxluq bo'lib yashash osonmi senga? Mayli, kechir, hammasi joyida. Tinchlan, tinchlan, yur, menga qara. Asgardga borgach, hech qachon xalqning qiyofasiga kirmaysan, xo'pmi? Ha. Xalq, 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 xalq. Shu yetmay turdi. Xalq, xalq. Banner, Banner. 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 Thor. Oh. Oh, boy. Salom. Salom. O'zim ham eplardim. Shunchaki yordamlashdim. Shunaqami? Bu yerda nima qilyapsan? O'zingchi, nazarimda ketmoqchi eding. Biroz qolishga qaror qildim. Bu nimaga? Niqoblanish uchun. Yuzing ochiq-ku. Bunday qilsam bilinyaptim. Sochimni boshqa tarafga taradim. Yuvinib oldim. Nega ko'zini atrofini bo'yagan? Qurbonlarning sonini belgilaganmi? Go'zallik, kuch, jasorat. Kim bo'lsin? Ha, biroq aynim. Kim? Menmi? Tanishdek tuyulyapti. Men uni tanimayman shekilli. Xullas, uzoq vaqt tumandagidek yashadim. O'tmishni unutishga urindim. Sakarda o'lishga umid qilib, rosa ichdim. Men ham bunaqangi ichishda uzoq yashamaysan deb o'ylayman. Shuncha ichdim, yana ichaman. Ammo xotiramni o'chira olmayman. Xullas, o'ladigan bo'lsam, Xelana chirgan yuragini teshib, jangda halok bo'lganim ma'qul. To'g'ri. Ha. Jamoangizning a'zosi bo'lishga tayyorman. Nomi bormi? Nomi bor, haligi qasoskorlar. Qasoskorlarmi? Men qasos olyapman. Sen qasos olyapsan. Senda xohish bormi qasos olishga? Men hali aniq bilmayman. Yaxshi. Aytgancha, kirish batalim bor. Kutilmagan sovg'a. Voy. Tekshiruvdan o'tding.
Salom, Bruce. Oxirgi uchrashganimizda hammamizni o'ldirmoqchi bo'lganing esimda. Hozir kayfiyating qanday? O'zgarib turibdi. Ko'ngil nimalarni tushmaydi-ya. Unday tentak bo'lma. Mana. Voy bo. Valkiriyalarning afsonaviy xanjari-ku. Gap bunday. Sakar va Asgard dunyoni turli chekkalarida. Kalamush uyasiga sho'ng'ib, Ksandrdan chiqishimiz mumkin. Asgardgacha parvoz 1.5 yilcha cho'ziladi. Sho'ng'aymiz. Faqat ana u katta yo'lakdan. Iblis orasidami? O'ra deysanmi? Shoshma, bu qanday o'ra? Uni tanlaganimda nomini bilmasdim. Bu Einstein Rosen miyasiga kiruvchi kollapslanadigan neytron yulduz. Qudratli kema kerak. Menikini parchalab tashlaydi. To'g'ri, singularlikni geofizik zo'riqishiga chidash kerak. Yulduzkezar bort kompyuterisiz mustaqil boshqaruv tizimiga ega bo'lishi lozim. Ichkilik zaxirasi ham bo'lsin. O'ladigan bo'lsak. Negadir, sizni eslayapman. Men ham eslayapman, qiziq. Xo'sh, doktor, koinot tunnelidan mega galaktikagacha uchamizmi? Yurak sarguzashtlarga tortyaptimi? Kema topish kerak. Albatta. Birikta kema bor. Zamonaviy, zo'r jihozlangan. Fikrimni aytsamayli. Grand Master'ning bir talay yulduz kezarlari bor. Men esa tasodifan qo'riqlash tizimining kodini o'g'irlab oldim. Ezgu ish qilgan kelib qoldimmi? Yo'q, bunchalik bormayman. Shunchaki kod evaziga yulduz kezarda qoldirishingizni so'ramoqchiman. Oradan o'tishimga ruxsat bersangiz, kifoya. Bizni garajga boshlab borib, qo'riqchilarga topshirmaslikka tayyorman demoqchimisan? Ha, aka, tayyorman. Alohida gaplashib olsak maylimi? Hozirgina u bilan gaplashganimda hammamizni o'ldirishga tayyor ekanligini aytdi. Meni ham o'ldirmoqchi bo'ldi. Meniki aytmay qo'yaver. Doim o'ldirishga urinadi. Bolaligimizda ham shunday qilgan. U ilon qiyofasiga kiribdi. Ilonlarni yaxshi ko'rishimni biladi. Borib ilonni qo'limga olsam, u o'ziga aylanadi. Bu menman dedi-yu, xanjar sanchadi. 8 yoshda edik o'shanda. Ha. Aniq. Kemani o'rlaydigan bo'lsak, qo'riqchilarni chalg'itishga to'g'ri keladi. Maxluqni chiqarib yuboringlar. Jim, o'chir. Qanday maxluqni deyapti? Hech qanday maxluq yo'q. Unga quloq solma. Ha? To'ntarish qilsak bo'lmaydimi? To'ntarishmi? Keyin tushuntiraman. U kim o'zi? Keyin tushuntiraman. Ana bu narsalar qandaydir protoplazmami? Mitti donachalarini aytyapman. U o'ldiriqqa o'xshagan. Bolachalaringmi? Voy! Qaysi biringiz korksiz? Kim so'rayapti? Ha, tushunarli, u sensan. Kimning nomidan kelding degan ma'noda so'rayapman. Chaqmoqlar lordi salom aytdi. Oh. To'ntarish vaqti yetibdi. To'ntarishmi? Bu qanaqasi bo'ldi? Kimdir mainframe disklarini o'chiribdi. Qullar ozodlikka chiqishibdi, qurol topishibdi. Oh, shu so'zni aytmagin, iltimos. Tushunmadim, mainframe nima? Yo'q. Mainframe'ning nima aloqasi bor? Q harfi bilan boshlanadigan so'zni aytyapman. Tushundim, Q. Qo'riqlanuvchi ishchilar. Mana bu esa boshqa gap. Gaplashib olsak bo'larmidi? Gaplashamizmi? Biz gaplashishga usta emasmiz. To'g'ri. Ko'rishmaganimizcha o'zim ham shunday deb o'ylardim. Taq-taq. Kutmaganmidingiz? Odin bizni mangu birlashtirdi. Uning o'limi esa rishtalarni uzdi. Baribir bir-birimizga begonamiz. Ikkita shahzoda, ha? Qutulishni? Voy, qimirlama yaramas. Gaplashmaymiz deysanmi? Gapni poskallasin aytaman. Men Sakarta qolganim ma'qul. O'zim shuni taklif qilmoqchi edim. Fikrimiz bir yerdan chiqibdimi? Bu dunyo sen uchun yaralgan. Yovvoyilik, betartiblik, o'zboshimchalik. Bu yerda mazza qilasan. Boshqasiga qodir emasman. Loki, seni yaxshi ko'rardim. Yelkama yelka turib jang qiladigan ukam sifatida. Ammo sen o'zingcha, men o'zimcha qoldik. Gapni aylantirishdan nima foyda? Bizning yo'llarimiz allaqachon ayrilgan. Ha, umuman uchrashmasak yaxshiroq bo'lardi. Doim shuni xohlarding-ku. Zo'r nayrangimizni qo'llaymizmi? Nima? Yordam so'rashni aytayapman. Yo'q. Zo'r usul. Rasvo usul. 100% ishlaydi. Bu pastkashlik. Boshqa yo'ling bormi? Yo'q.
Unda gapirma. Hech qachon yordam so'ramaymiz, tamom. Yordam bering, qutqaring. U o'lyapti. Yordam bering. Mana bunga. Narosa bobladingmi? Pastga shona va xunuk usul. Kimga qanaqa? U qaysi birini aytgani esingdami? Qo'mondon. To'g'ri. Aslida senga baribir. Loki, Loki. Bilaman, ko'p xiyonat qilaman, ammo bu safar xafa bo'lmaysan. Seni tutib bersam bir umrlik mukofot olaman. Keyin vijdoning qiynalmaydimi? Qiynalmasligi aniq. Ishonching komilmi? Og'riyaptimi? Ukajonim, juda quyushqondan chiqib ketyapsan. Men ishonaveraman, sen xiyonat qilaverasan. Har safar shu takrorlanaveradi. Shun hayot bu o'sish, rivojlanish. Sen esa o'zgarishni xohlamayapsan. Qotib qolgansan. Nega bunday deyapman? Doimo ayyorlik ma'budi bo'lib qolaverasan. Ochig'i bundan ko'proqga qodirsan. Buni otib yuboraman. Mayli, ishim ko'p. Bora qolay. Omadingni bersin. Mayli, uddalarman. Birinchi marta uchayotganim yo'q-ku. Erkin sakarliklar, chaqmoqlar lordi kemani va chempionimizni o'g'irladi. Hamma havoga ko'tarilsin, ularni tutinglar. Sayyoradan chiqib ketishlarga yo'l qo'ymang. Zor otdi. Rahmat. Shlyuzni och. Ochyapman. Ko'rinishingga nisbatan baquvvatroq bo'lsang kerak. Nima edi? Ularni otsak bo'lmaydimi? Yaxshi fikr. Kemada to'plar bormi? Bitta ham yo'q. Bu sayr kemasi. Nima? Grandmaster undan ko'ngil ochishlar uchun foydalangan. To'g'ri eshitdimmi? Ko'ngil ochish uchun dedimmi? Ha. Besh nimaga tegma. Qol. Hozir, shoshma. Unga yordamga boray. Nima? Bu yerga o'tir. Bunaqasida sira ham uchmaganman. Olimsan-ku, ilmiy darajangdan foydalan. O'zga sayyoralik yulduz kezarda uchish bo'yicha mutaxassis emasman. Mana bu shekilli. Ana topdim. Tug'ilgan kun. Qoyil!
iblis orasiga yetdik. Mana bunda juftakni rostlaymiz. Bu nima bo'ldi ekan, ha? Oh, rahmat. Salom. Biz anavi kemada qochib qolmoqchimiz. Biz bilan borasanmi? Borsam bo'ladi. Nazarimda sizlarga yo'l boshchi kerak shekilli. Tashakkur. Ketdik. Yaramas. Asgardliklar, yaqinda kimdir Bivriost ko'prigining qilichini o'g'irlagan. U qayerdaligini aytinglar, aks holda skutingiz uchun boshingiz bilan haq to'laysiz. Xo'sh. Uni tegmang, rahim qiling. İltimos. Jallot, nimani kutyapsan? To'xta! To'xta! Qilich qayerdaligini bilaman. Boshqa ko'rmayman deb o'ylagandim. Uni chiroyliroq deb tasavvur qilgandim. Uni yomon demayapman, shunchaki u yonyapti. Ana tong tepasida issiqlik signallari ko'padan to'plangan. Helana jangchilari ham. Meni qasrga tushar, chalg'itishga urinib ko'raman. O'lishga sabrinchi deb aytibdimi? Helana chalg'itib turganimda tog' tepasidagilarni Asgarddan ketishlarga yordamlashasizlar. Mayliku, buni qanday qilamiz? U yerda Heimdall bor, u yordamlashadi. Asgardliklar. Hela keldi. Mana bo'ldi. Qurollarni oldik. Oyog'ini eplayman. Savodlar topgandim. Omad. Ko'rishguncha. Hazrat olilari. Tirik qolinsin. Shindinga. Thank you.
To'xtamanglar. Biveryostga boramiz. Opaginam. Hali ham tirikmisan? Ta'mirlashni boshlab yuboribsizmi? Nima bezaklar yoqmadimi? Otamiz muammoni hal qilish o'rniga ko'zini yumib qo'ya qolardi. Yoki ko'zidan uzoqroqqa jo'natardi. Otam sizni munosib deb hisoblarmidi? Hisoblardi. Men ham. Yo'q. U o'ylaganingdek emasdi. Shunchaki uni yaxshi bilmaysan. Odin bilan birga birin-ketin olamlarni ko'z yoshi va qonga g'arq qilardik. Seningcha shuncha boylik qayerdan kelgan? Kunlarning birida to'satdan bag'ri keng bo'lgisi kelib qoldi. Tinchlik, xalqlarning farovonligi, avlodlar haqida qayg'urish. Nega jahlingga chiqayotganini bilaman. Siz opamsiz. Otamni taxtiga da'vo qilishga haqqingiz bor. Hukmronlikni jon deb kimgadir berardim, u faqat sizga emas. Siz butun borliqni xaloq qilasiz. Ukajon, taxtimni bo'shat. Otam menga aqlli shoh urushni xohlamaydi degandilar. Ammo unga tayyor turishga majbur. Orqaga! Qochinglar! Tezroq, tezroq! Yuguring! To'xtanglar! Qudratli to'r deganlari shumi? Hemdal! U qayerda? Farqimiz nimadaligini bilasanmi? Men Odinni to'ng'ichiman, qonuniy merosxo'r, Asgardning xaloskoriman, sen esa yo'q. Bu juda oson. Soqir ham ko'radi. Mana otangga o'xshading qolding. Yaramas ko'pak o'lmayapti. Uni o'zim o'ldiraman. Tashvishlanma, eplayman. Meni kimligimni so'ragandinga? Tushunmadim. Nimalar deyapsan? Qarab tur. Ha!
qara hech kim hech qayoqqa uchmayapti. Hammasini qirib tashlasam ham baribir qilichni olaman. Men qo'rqman, bu esimik. Mana bu kemada juftakni rostlamoqchimiz. Biz bilan yetasam. Xalos qorni qarshi oling. Sog'indingizmi? Tezroq yulduz kezarga chiqinglar, tezroq. Xush kelibsan. Shunday bo'lishini bilgandim. Bo'lmasa-chi? Munosib qarshilik qilishga imkoniyating yo'q edi. Ko'ryapsanmi? Men hukmdor ham, mahluq ham emasman. Men o'lim ma'budasiman. O'zing kim bo'lganingni eslatchi. Ikkita ko'zing bo'lsa ham so'qir bo'lishing mumkin. Kuch uning tomonida. Bolg'amsiz uni yenga olmayman. Nima? To'g'ri bolg'alarning ma'budimi? Xo'sh. Mjolnir qudratni to'plab, ushlab turishga mo'ljallangandi. Ammo qudrat manbasi emasdi. Juda kech bo'ldi. U Asgardni zabt etdi. Asgard fazodagi joy nuqta emas. Bu yer Asgarddan kammi? Asgardliklar bor joydagina Asgard mavjud. Hozir ayni daqiqalarda unga seni yordaming kerak. Siznikida kuchim yo'q. Yo'q. Sen kuchliroqsan. Qani ko'rsatchi? Hukming nimaga o'tadi?
Doim kechikasan. Ko'zdan ayrilishga ulgurdingizmi? Bo'shashmanglar. Qasoskorlardan ish chiqmaydi shekilli. Balki chaqmoq otarsiz, ha? Qanaqangi qudratli chaqmoqlarni otdim, biror joyi tilinmadi ham. Hamma yulduz kezarga chiqmagunicha chalg'itib turamiz. Yo'q, bu chora emas. Tanasi azgarda qanchalik ko'p bo'lsa, qudrati shunchalik oshaveradi. Qidirib topadi. Hozir shu yerda to'xtatamiz. Qanday qilib? O'zimizning usulimizni qo'llamaymiz. Azgard fazodagi joy emas. Topdim Loki. Ragnaryokning oldini olish uchun Ragnaryokni uyushtirish lozim. Surturning tojini olovga tashla. Boshqa ilojimiz yo'q. Dadil usul aka. Hatto men uchun ham. Tayyormisan? Sizdan keyin. Bo'ldi, uchib ketinglar. Asgard uchun. Hela! Mangu olovda mening timsolimda qayta tirilasan. Hela, bas. Azgard kelayma. Olavering. Meni chalg'itmoqchimisan? Ovora bo'lasan. Meni yenga olmaysan. Ha, bilaman. Ammo u yenga oladi. Yo'q. Asgard qarshimda titra. Men hukmdoringman. Hamma xavfsizlikda. Qolgani muhim emas. Bashorat ijobat bo'ldi.
Bashoratlarni yomon ko'raman. Men ham, ammo bu taqdirimizga bitilgan ekan. Xalqimiz omon qolishi uchun Surtur Asgardni yakson qiladi, Helani ham yo'qotadi. Kelaqo! Unga imkon berish kerak. La'nati yo'q. Xalq, to'nka, nima qilyapsan? Umringda bir marta vayron qilmay tura olasanmi yo'qmi? U maxluqku. Ketdik. Mayda. Asgardni yo'q qilaman. Ochig'i ahvoli yomon emas. Muhimi poydevor shikastlanmasa bo'lgani. Qayta qurish bo'laveradi. Asgard butun koinotdagi turli mavjudotlar, xalqlarning vatani bo'ladi. Ha, poydevor ham dosh bera olmadi, afsus. Nimalar qilib qo'ydim. Bizni muqarrar o'limdan qutqarding. Fazodagi nuqta Asgard emas, balki odamlar. Juda yarashibdi. Uka munchalik notavon emas ekan. Ehtimol. Rahmat. Shu yerda bo'lganingda bag'rimga bosardim. Shu yerdaman. Seni taqding. Xo'sh. Asgardlik tor. Qayoqqa uchamiz? Hozircha bilmadim. Takliflar bormi? Mik, sen qayerdansan? Mik halok bo'ldi. Oh. Ko'prikda ekanligimizda tasodifan uni bosib oluvdim. Shunaqangi xijolat bo'ldimki, kun bo'yi ko'tarib yurdim. Voy! Mik, tirikmisan? Tippa tirik. Og'ayni nimani so'rovding? Yerga Yerga qaytishni to'g'ri deb hisoblaysizmi? Ha, albatta. Yerliklar meni juda ham yaxshi ko'rishadi. Iborani o'zgartira qolaylik. Mening yerga qaytishimni to'g'ri deb hisoblaysizmi? Rostdan aytsam, yo'q. Ukam, sen xavotirlanma. Albatta hammasi yaxshi bo'ladi.